Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Inject Medical klinikamizda ikkinchi kurs muolajani olib, bugun vipskaga uyga javob beryapmiz. Bu bemorimizda ikkinchi marta bizga otziv, ya'ni o'zlarini muolaja olib murojaatlari, ya'ni natija olganliklari haqida ma'lumot bermoqchi edilar. Bizda kelganlarda o'tgan safar ham videoda aytdik, surunkali obstruktiv bronxit, allergik genezlik bronxitlar, bundan tashqari pnevmoskleroz kasalliklari bor edi. 10 kun davomida bizda yotib muolaja olganlaridan keyin bemorimiz ancha yaxshilar. Ya'ni kelganlarida ularda nafas yetishmovchiligi, oyoqlarida og'riq, shish kuzatilayotgandi. Bizni klinikadan kompleks hujayra darajasida davolanganlardan so'ng ularda holatlar ancha yaxshi, o'zlaridan eshitishimiz mumkin. Rahmat shifokorlarga, albatta mana shu yerda xizmat qilayotgan barcha xodimlarga ham rahmat deyman. Shifoxona ancha yaxshi ekan. Mana ikkinchi marta bugun lecheniyani olib uyga qaytyapman. Ancha tozalandim. Balg'am ko'chishlari yo'qoldi. Hujayra darajasidagi muolajalari ancha katta yordam berdi. Hamma shifokorlarga, shu yerda shu klinikada xizmat qilayotgan Dilshod Yo'ldashevich, Furqat Kamalovich va qolgan hamshiralarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Beminnat xizmatlari uchun katta rahmat. Charchamanglar. Boriga shukr. Shunaqa tozaladiki, hech ham shunaqa tozalanmagandim. Tozalandim anchagina. Juda xursandmiz. Duolaringizni Duolaringizni